odam o'g'li, gar o'zingga ikki jahon borul amon bo'lsin desang Qur'on o'qi, tirik joning nafas olgan har bir zamon nurli zamon bo'lsin desang Qur'on o'qi, Qur'on o'qi, ammo buyuk ihlos bilan, irfon bilan, tafsir bilan, ustoz bilan amal qilib, chin dil bilan, ehsos bilan olam bo'ston bo'lsin desang Qur'on o'qi, Qur'on nurdir, zamiringni yoritgaydir, rahmat shifo dardlaringni aritgaydir, Robbim Alloh o'zin go'zal tanitgaydir, umrim irfon bo'lsin desang Qur'on o'qi, ilk risolat titroqlari Qur'on edi, sahobalar tutmoqlari Qur'on edi, Rasululloh axloqlari Qur'on edi, xulqim Qur'on bo'lsin desang Qur'on o'qi, halol harom, haq va botil unda ayon, va'da va'id xabarlardir yaxshi yomon, ikki jahon farqin ravon aylar bayon, qalbim furqon bo'lsin desang Qur'on o'qi, qiyomat kun jonlar qattiq titraganda, iymonsizlar najot topmay qaqshaganda, iymon ahli qo'rg'on ichra yashnaganda, tegiram qo'rg'on bo'lsin desang Qur'on o'qi, ey olamga ko'ngli ochiq manzurlarim, dardu g'ami rahmatlariga arzirlarim, dunyom obod ham oxirat manzillarim, ruhu rayhon bo'lsin desang Qur'on o'qi, kimki Qur'on o'quvchidir azob bo'lmas, yana Qur'on o'rgatganga hisob bo'lmas, ma'no bilgan zotga parda hijob bo'lmas, vasli ayon bo'lsin desang Qur'on o'qi, o'tdi necha haq kalomini hurlaganlar, Qur'on istab ohu ko'kka o'rlaganlar, ey siz mudhish zulmlarni ko'rmaganlar, yurtim omon bo'lsin desang Qur'on o'qi, Qur'on hikmat haqning fazlu atosidir, Ka'ba bunyod etgan halil duosidir, to qiyomat haq rasulining nidosidir, iymon omon bo'lsin desang Qur'on o'qi, shoir 5 kun bu dunyoning zahmati bor, Robbim Alloh shafoatgoh ahmadi bor, baski haqning g'azabi ham rahmati bor, ma'vom rizvon bo'lsin desang Qur'on o'qi.